Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Munosabat va munozara dasturining navbatdagi soni bilan Kamina To'lqin Qorayev. Sizni o'tgan galgi lavhamizning davomini tomosha qilishga taklif etamiz. Lavhamiz mavzusi siz tavallud topgan kun edi. O'zbek muxolifati lideri O'zbekistonda siyosiy hokimiyatni olishga intilganmidi? Biroq bunda biror shubha qilmasa kerakki, Muhammad Solihda bunaqa niyat ham, reja ham bo'lmagan. Demak, bir qarashda O'zbekiston uchun xavfsizlik, lekin juda ham emas. Garchi O'zbekiston hukumati uchun xavfsiz bo'lgan bo'lsa-da, O'zbeklar uchun juda xatarlik harakatlarni amalga oshirgan. Dasturimizning bu qismida shular atrofida ba'zi fikrlarni, dalillarni o'rganishga harakat qilamiz. Hech kimni kam joyimiz yo'q, o'zimizning vatanimizda yashayapmiz. Shuning uchun bu opa Hüseyin adı güzel meselesi menga yozayotganing 94-yildagi nimalar. Opa nimalarni o'qib chiqdim. Ha, normal. Endi birovning gapini bilan birovning silatsa qilib men yana bir insonni unda qora qilishga men siyosatchi emasman opa. Salay Madaminov boya aytdim men sizga, opajon. Men uchun u hech kim emas, yo'q odam, bilasizmi? U Muhammad Solih degan narsani o'ziga men qarshiman. Muhammad Solih degan tarixchiman men. Kim ekanini bilaman. U uni nomi bilan Salay Madaminovning nomi osmon bilan yer bilan farq. U Turkiyaga kelgan vaqtda o'zini turkchi, millatchi bunday qo'y, u demokrat, sotsial-demokrat bu yoqda Erk partiyasining bayrog'iga qarang, birinchi Turkiston sotsialistlarining bayrog'i, Zaki Validi Tog'anning bayrog'i. Birinchi Turkiston sotsialistlarining bayrog'i. Endi u berilgan, u unda ideya yo'q ham edi, undaga soqma. Hozir bu yerda yozib Yevroziyaga qo'shilganiga bunday nimalar bilan, pamfletlar bilan, ya bir narsalar bilan chiqadigan bolalarim, opa, u narsalar borki, qiziq emas yoshlarga. Shaxsan menga u Salay Madaminov kim, yo boshqa narsa menga bir tiyin opa. Qiziq emas, o'ylayagar, menga qiziq emas. Nimaga? Chunki u siyosiy murda. Bir kelib uni prezident qilib qo'ysagan borku ish esa qila olmaydi. Yuqorida ko'rganingiz Toshkentda yashayotgan yurtdoshimiz Shifrat Barlosning Facebook tarmog'ida qilgan chiqishlardan biridan olingan bir chimdim haqiqat. Haqiqat shundaki, Shifrat Barlos ham o'sha 90-yillar boshida O'zbekistondan Turkiyaga yuborilgan 2780 nafar o'zbek talabalardan biri bo'lgandi. Endi bu yerda menga ikkinchi savolni beribdi. O'sha talabalar 2500 debdi, 2780 bola edi. Turkiyadan qaytib kelgach bosimlar, tahdidlar orasida yashaganlari, ularning kelajagi barbod bo'lganda xabarimiz bor. Siz bilan qanday bo'lgan, boshqa o'zingiz tanigan, bilgan talabalar bilan qanday bo'lgandi deb opam savol berdi. Endi bolalar meni, ko'pchilik bolalar buni so'raydi. Nafaqat o'sha Mutabar Tajibayeva. To'g'risini aytsam men buni eslashni ham xotirlamayman. Xohlamayman. Bir marta yozgandim, sayfamda boram. Bu bir katta bir hikoya, bir katta bir millatning, lekin shunday men shukr qilaman. Chunki bizdan oldingi chet elda o'qiganlarning hammasi repressiya qilinib, turmalarda chirib ketgan, hammasi o'ldirilgan, qaytib kelganlarni. Hattoki qizlar ham o'sha yerda ta'lim tarbiya olib kelgan, Germaniyada o'qiganlar qizlarimiz bor. O'sha 20-yillardagi voqealar, o'tgan asrning boshidagi voqealar, deylik, birinchi yarmidagi voqealar tarix tili bilan aytganda. O'shularning ko'pisi repressiya qilingan, surgun qilingan, Sibirlarda o'lib ketgan. Endi to'g'ri, men o'zimni yashira olmasdim. Meniki biroz farqli bo'lgan. Chunki o'sha 2780 bolaning ichida 2500 degan bo'lsa, 2,5 ming deylik. Ankara Universiteti Dil Tarix Geografiya fakulteti tarix bo'limidan mavzun bo'lib diplom olib kelgan yakka yolg'iz edim men. Menga juda qiyin bo'lgan. Chunki men o'zimni yashira olmaganman boshqa bolalarga o'xshab. Lekin yo'q, qanchalik qiyin bo'lmasin, men shu o'zimni vatanimda qolishni istadim va qoldim.
Afsuslanmayman. Doğru, qiyin bo'ldi. Bütün armonlar, bütün istekler, bütün o'ylar, fikrlar hammasi barbod bo'lib ketgandi. Chunki samolyotdan tushishim bilan men qo'limga kishan solib podvalga bosib tashlagan. Otam, onam meni xatda yozardim. Mumkin telefon 1 minut, 2 minut u paytlarda gaplashishga pulimiz yo'q, unda kutib o'tirishdi, qachon kelishini biladi. Bu kabi voqealarning sababi Turkiyaga borgan talabalardan anchaginasi Muhammad Solihning ta'siri ostiga tushganligi bo'lgan. Ayni mana shu boisdan O'zbekiston-Turkiya munosabatlari orasiga ham sovuqlik tushgandi. Bu mavzuga turkiyalik yozuvchilardan biri Husayn Otiguzal ham o'zining O'rta Osiyoda demokratik harakatlar kitobida eslatib o'tgan. Muallif 1948-yilda Turkiyaning Manisa shahrida tavallud topgan. 2000-yilda O'zbekiston Birlik Xalq Harakati va Ozarbayjon Xalq Jabhasi asarida Muhammad Solih nomini ham xotirlaydi. Kitobdan iqtibos keltiramiz. Muhammad Solihning boshpana so'ragan inson o'laroq yashayotgan Turkiyadan apil tapil chiqarib yuborilishi boshqalar qatori bizni ham ta'jubga solgandi. Biz buni Turkiyaning Karimov shantajiga bosh egishi deb o'ylagandik. Biroq Moskvada chiqadigan ko'p tirajli gazetalardan Turut gazetasida bir xabar chiqqan edi. Xabarning mazmuni mana bunday. Erk partiyasi lideri Muhammad Solih Turkiyada bir qancha kishi va tashkilotlar bilan hamkorlik qilib, O'zbekistondan o'qish uchun Turkiyaga keltirilgan yigitlarni Turkiyada harbiy zonalarga yuborib, mashg'ulotlar o'tashlariga yordam berayotgan edi. Keyinroq bu talabalar Gruziyadan Bakuga, Bakudan esa Chechenistonga yuborilishi kerak edi. Checheniston urushida chiniqqan yoshlar qurollari bilan O'zbekistonga yashirin yo'llar orqali kirib, u yerda terror aktlarida ishtirok etishi kutilayotgandi. Bu terroristlarning boshi Muhammad Solihdir. Ayni paytda Salay Madaminovning Ozodlik O'zbek xizmatida eshittirilgan bir reportajni tingladik. U reportajda yashirin bir tashkilot qurganliklarini va bu tashkilotning qurilishidan O'zbekistondagi rasmiylar xabari bo'lmaganligini ta'kidlardi. Bu odam yashirin tashkilot a'zolarini o'zi boshpana so'rab yashayotgan Turkiyadagi talabalardan tanlaganini oshkora aytayotgan edi. Muhammad Solih bu gapi bilan gazetadagi xabarni tasdiqlayotgandi. Bu bilan Muhammad Solih, Salay Madaminov, shoir, demokrat, vatansevar kabi nomlarning yoniga yana bitta nom qo'shdi: terrorist. Masalaning yana bir boshqa muhim tomoni bor edi. Bu ham bo'lsa Turkiya va O'zbekiston aloqalarining qay usulda davom etishi. Bu ish ikki davlat aloqalariga katta putur yetkazishi aniq edi. O'zbekiston darhol o'z pozitsiyasini o'zgartirdi. Elchisini Toshkentga chaqirib oldi. Imtihonlar tugamasdan shoshilinch tarzda O'zbekistonga go'yoki ta'til uchun chaqirib olingan 2000 dan ziyod talaba qaytarib yuborilmaydigan bo'ldi. Gap shundaki, bundan 20 yil ilgari 1993-yilda Muhammad Solih Ozodlik radiosi orqali qilgan chiqishlarining birida Turkiyada o'qiyotgan talabalar mening tomorqamdir deb mas'uliyatsizlarcha bayonot berishi olov ustiga moy sepish bilan barobar bo'lgandi. Bundan eng katta talofat bu O'zbekiston kelajagi uchun ilm olayotgan 2500 dan ortiq talabaning hayotlariga ham zomin bo'lgani bo'ldi. Bu talabalarning aksar qismining taqdiri ancha ayanchlik bo'lib qolgan. Islom Karimov hukumati O'zbekistonlik talabalarni Turkiya Respublikasiga ta'lim olish uchun yuborarkan, muxolifat lideri bo'lgan Muhammad Solih ham ularning atrofida parvonadek aylana boshlagan. Maqsad O'zbekiston uchun mutaxassis bo'lish kerak bo'lgan yoshlarni vatanga terrorchi sifatida qaytarish. Bu demokratiya uchunmidi? Aslo yo'q. Aslida bugungi kunlarimizda Muhammad Solihni demokrat deb atashning ham iloji yo'q. Chunki yillar davomida olib borgan faoliyati uning demokratligining nishonasi ham emas. Navbatdagi suhbatdoshimiz 5 yil davomida Muhammad Solih yonida ishlagan, muhojiratda yashayotgan Kamoliddin Yo'ldosh. Xo'sh, Kamoliddin Yo'ldosh nega O'zbekiston Xalq Harakatini tark etgandi
va nima sababdan Muhammad Solihdan uzoqlashdi? Respondentimizni tinglang. O'zbekiston xalq harakati tarkibida men rasman bo'lmaganman. To'lqin aka, men shu joyini alohida aytishim kerak. Salayni yonida shu 5 yil yurgan bo'lsam, men na Erk partiyasi a'zosi sifatida, na O'zbekiston xalq harakatining bir a'zosi sifatida faoliyat yuritmaganman. Faqat media ishlarida, o'sha kompyuter, sayt, gazeta, video, audio, shu onlayn ishlar, shu texnik jihatdan salayni odami bo'lmagani uchun men shunga maosh evaziga ishlaganman. Oxirida keyin juda ko'p nimalarimiz bo'ldi endi. To'qnashuvlarimiz, juda sammenga borgan paytlarimiz bo'ldi. Oxirida keyin boshqa odam izlayotganini men bildim. Olib kelgan odami o'zini o'sha meni o'rnimga tanlagan odam edi. Men aytdim, yaxshi. Men unga o'rgatdim butun hamma texnik jihatlarini. Ana undan keyin ayrıldık, hayırlaştık, kol verip kucaklaşıp, halallaşıp ayrıldık. O ayrılıştaki şartımız var idi. Sen menge zarar verme, benim senge zarar vermeyeme degen özünü, vadesi var idi akamızın. Keyin hop dedim, men gittik, ayrıldık. Bir günden keyin meni Facebook'umda buzuştu. Ofisten men ularga berib ketgan maildan kirib, yana Facebook'imni buzishgan. Ya'ni so'zda turish 2 kundan nariga bormadi akamizning so'zda turishi. Anondan keyin men ofisdagi turk bolalarini ushlab oldim bir joyda. Aytdim, siz nima qilganlaring bu? Oxiri tan oldi, shunday bo'ldi. Keyin birga internet kafega kirdik. Meni maillarim hammasini qaytadan tiklab oldim. Keyin aytdim ki, aytib qo'y. U menga zarar berdi. Endi meni javoban zarar bermaslik degan majburiyatim ketdi. Mendan javob kutsin. Bu endi 2015'lerde edi. 2016, 17, 18 geçe men umuman u haqda hech qanday chiqish qilmadim. Javob haqqim turdi menda. Keyin men bilasiz endi medialarda juda haligi urush janjal qilib unaqa qiladigan odatim yo'q. Javob bersam bitta javob beraman, shuni o'zi yetarli bo'ladi, shuni o'zi tamom qiladi. Salay haqida ham yo boshqa qarshi chiqqanlar haqida ham. Mo'tabar opa bilan sudlashish nimasini ko'zim tushib qoldi xabarlariga. U joydagi figurantlar ichida Salay Madaminov ham bor edi. Undan keyin men o'zim aytdim Mo'tabarovaga. Menda bir ikkita hujjatlar bor, o'sha Salayni sizni sud jarayoningizda balki foydasi bo'lar sud jarayoniga deya taqdim etdim opamizga. Bo'ldi. Hozircha bitta javobim shu. Agar yana javob istaladigan bo'lsa, Salay tarafidan menda ko'p unday javoblar. Ma'lumingiz kim? Faqat grant mablag'larini undirish maqsadida qandaydir siyosiy faoliyatlar manzarasini yaratish o'zbek siyosiy muxolifati liderining odati. Shunday bo'lib kelgan va hozirda ham ayni shu harakatlar davom etmoqda. Respondentimizga bergan navbatdagi savolimiz Muhammad Solihning Erondan olgan grant mablag'lari atrofida bo'ldi. Ular nima maqsadlarda olingandi va nima maqsadlarga yo'naltirildi? Ha, Erondan olinishi mo'ljallangan pul avvalida ariza yozilgan, ro'yxat tuzilgan, nimalarga qancha pul kerakligi. U joyda O'zbekistonning eng yuqori lavozimidagi harbiy, ichki va tashqi istihbarat odamlari, ichki ishlar vazirligidagi, mudofaa vazirligidagi eng katta mulozimlarning ism familiyalari va harbiy unvonlari keltirilgan edi ro'yxatda.
ve onlarga qancha miqdorda para berib sotib olinishi ve muhalifatni manfaatlariga ishlash uchun yollanishi ko'rsatilgan edi. Ve o joydagi miqdorni kami 200 ming dollar atrofida edi. 200 ming, 250 ming shu atrofida. U endi egallagan lavozimiga va harbiy rutbasiga bog'liq edi. Bu endi generallarni aytayapman. Ondan tashqari media sohasida lobby faoliyati yuritish uchun deya yozilgan moddalar var. O joyda endi nafaqat O'zbekistonni rasmiy mulozimlari, balki xorijdagi faollar. Haydar Jamal bor, Maksim Shevchenko bor. Ondan tashqari Ozodlik BBC va Amerika ovozi radiolari bor. O joyda o'zimizni lobby faoliyatimizni yuritish uchun pul berib doimiy ta'minlab turishimizga pul kerak deya ko'rsatilgan miqdorlar bor edi. Undan tashqari bevosita O'zbekiston xalq harakatini joylardagi ofislarini sarf xarajatlarini qoplash uchun deya ko'rsatilgan miqdorlar bor edi. Bu endi O'zbekistonning har bir oblastida, Yevropani, Shimoliy Amerikani turli shaharlarida ofislarimiz bor. U joyda shuncha odam ishlaydi. Har oyda shuncha ijara haqqi to'laymiz ofislarga va hokazo deya juda sarf xarajatlar ijodi juda kengaytirib yozilgan edi. Undan tashqari yana nima bor edi? Ha, O'zbekistonning har bir oblastida ofisimiz va yashirin tarzda bosmaxonamiz bor. Bu bosmaxona uchun bosmaxona matba mashinalari sotib olingan va har oyda nechiyam 100 ming o'sha O'zbekiston xalq harakati gazetasi chiqariladi, bosib va tarqatiladi. Bu tarqatuvchilarni oyliklari, maoshlari deya juda uzun ro'yxat yozilgan edi va buning uchun bir necha million dollarlar istalgan edi. Xo'p, endi xarjand sarf xarajat u joylarga berildimi yo'qmi? Hech qayerga berilgani yo'q. Hammasi o'sha raisimizni shaxsiy Yevropadagi, meni taxminimcha Britaniyadagi hisoblariga olib borib yotqizildi va bu yotdi bo'ldi. Lider o'zbek radikal dindorlariga ham ta'sir qilish harakatida bo'lgan. Xususan, O'zbekiston xalq harakati tuzilishining o'zi ham Yaqin Sharq mamlakatlarida kechgan Arab bahori deb nomlangan siyosiy kurashlar fonida paydo bo'lgandi. Bu siyosiy kurashlar, hokimiyat almashinishlari bir necha yillardan beri davom etib kelayotgan urushlarga ham sabab bo'ldi. Jumladan, Suriya va Iroqda haligacha to'xtamay kelayotgan qonli fojialarga. O'zini solih musulmon deb hisoblaydigan Muhammad Solih o'zbek yigitlarini Suriya urushlariga ham O'zbekistonga qarshi urushlarga ham jalb qilganligini ta'kidlaydi respondentimiz Kamoliddin Yo'ldosh. Eronga birga borganimizda u joyda shunday savollar berishdi. Turli islomiy diniy harakatlarga munosabatingiz qanday deya. Turli deganini turli odam turlicha tushunishi mumkin, ammo Eron bir shia davlati bo'lib Sünniler içindeki türlü İslami hareketler diye kimlerin nazarda tutuşunu öyle görüş gerek. Ama keyinçelik Özbekistan Halk Hareketi degen yönelişte alıngan pulları, o cilde bir neçin milyon dolarlar alıngan. Hammasi ko'rsatilgan maksatlarga işletilmegenini biler idi İran. Ularam cüde anayi yemez. Ama ular Salayma Damin'den akıllıraq çıxdı deyip oylayman. Çünkü özlerini maksadiga işlete aldı. Ular ne maksadı Özbekistan'da hükümetini özgertiriş ya ki Kerimov ornuga başkanı keltiriş emasdi. Ular ne maksadı oşa Suriye'de böyle etken uruşdagi menfaatlerge, yani pragmatik hazırgı kündelik maksadlarga erişiş idi. Ve bunun için en yakın mintaqa Turkiya va Turkiyadagi o'zbeklar orasidagi istixborot ma'lumotlarini to'plash. Buning uchun ishlatdi deb o'ylayman. Va orada
juda ko'p aralashib, bu joyda maktablar yoki madrasalar quramiz deya, yoki bir ijtimoiy tashkilot quramiz, Turkiyada u dernek deyiladi. Shu derneklar quramiz deya, Salay o'zi yashirinib o'tirib, o'g'lini yuborib, o'g'li u joyda aralashib yurib, butun ikir-chikirlarni oqizmay, tamizmay uyiga tashlaydigan fe'li bor. Bu biz eski paytimizda ham shunday edi. Birga ishlab yurgan paytimizda. Va meni taxminimcha Salay haqida men taxminlarim deyarli bexato chiqadi. Taxminimcha bular oqizmay tamizmay Eronga yetkazishdi. Ya'ni o'zbeklarni Suriyadagi ahvoli, bo'lib ham Turkiyadagi o'zbeklarni ichidagi mayda-chuyda yoki yirik boshqa gaplar hammasi Salay kanali orqali Eronga yetkazilib turiladi. Bu endi bir tarafda. Endi radikal mavzusiga keladigan bo'lsak, men ko'rishganman o'sha Buxoriy katibasini raislari bilan Turkiyada. Endi Buxoriy katibasini raisi sifatida ko'rishmagan biz bilan, balki Turkiyadagi o'zbeklar orasidagi bir vakil sifatida birga ko'rishganlarimiz bo'lgan. Masalan, madrasa ochishgan, biz insoniy yordam, gumanitar yordam tashkilot sifatida borib uchrashganmiz. Maktablarni men kirib ko'rganman, direktorlari bilan gaplashganman. Ular darsxonalari, kutubxonalari, ularni kirib ko'rganmiz, bolalar bilan uchrashib. Xullas, u joyda ularni kattalari bilan ko'rishdim. Menda shunday bir xabar eshitgan edim. Salay Madamin o'sha Buxoriy katibasini kattalariga borib taklif qilgan. Albatta, u o'z tashabbusi bilan bir qadam ham tashlayolmaydi. Uni tepasidagi, uni pul berayotganlar buyursagina boradi, yugurdaklar. Xullas, borib taklif qilingan. Bu Suriyani qo'yinglar, biz o'z vatanimizga boraylik, bostirib kiraylik birga. Men ideologik siyosiy qanotdan, sizlar harbiy qanotdan birga shunday bir alyans quraylik degan taklif bo'lgan. Va bunday xabar menga keldi. Men ularni o'zidan so'radim. Shunday taklif bo'ldimi deya. Ular kuldi. Bo'ldi dedi, keldi. Uchrashaylik deb rosa taklif qilishdi. Xo'p, uchrashaylik deb uchrashdik. Anonimga shunday taklif bo'ldi. Biz aytdik, marhamat, qani, boshla. Sen oldinga tush, biz ortingdan, izingdan boramiz dedik. Ama Salay oldinga tushadigan odam emas. U allaqachon siyosiy kuch quvvati yoki oddiy insoniy ruhiyat holati ham ancha cho'kib bo'lgan. Faqat endi uchrashish topshirig'i bo'lgan bo'lsa, borib uchrashdim deya shu hisobotlarda ko'rsatib beradi va shu bilan olingan pullarni bir oqlash tarafini swapsiya qilgan bo'ladi. Ama Buxoriy katibasi ularga bir ro'yxush bermagan. Boramiz deb tasdiq ham qilmagan, bir alyans ham bo'lmagan. Ular endi biz bilan muloqotlarda so'rar edi, qanday bo'lyapti bu O'zbekiston xalq harakati, demokratiya, demokratiyani ular pisand qilmaydi, bilasiz. Biz aytgan shu qo'ldan kelgancha harakat bo'lyapti, ama hali yeri bo'ladigan emas. Ular qo'l siltashar edi. Sizlar aldanib yuribsizlar ular. Deya bu demokratiyaga ishonmas edi. Xullas, Salayga ham ishonchi yo'qligini shundan men payqadim ularda. Keyin yana bir necha urinishlar bo'lgan, bir necha davlatlardan katta pullar istagan Salay Madamin. Bir davlatdan 70 necha million dollar istagan. Ular berganmi, bermaganmi bilmayman. Menimcha bermagan, chunki u allaqachon ishonchini yo'qotib bo'lgan. Hatto istixborotlar ko'z oldida ham davlatlarni endi aytmayapman. Yana boshqa taraflardan istaganlari bor, ama ular shunchaki muvaffaqiyatsizlik bilan tugagan urinishlar. O'tgan asrimizning 90-chi yillari boshida shoir Muhammad Solih siyosiy kurashchi sifatida maydonga tushgandi. O'zbekiston prezidentligiga Islom Karimovga qarshi muqobil nomzod sifatida ham saylovda ishtirok etgani bor. Hozirda Norvegiya qirolligi fuqarosi bo'lgan Muhammad Solih O'zbekistonga aloqador bo'lgan jarayonlarga ham ahamiyat beradi. Garchi endilikda bunga haqli bo'lmasa-da. Xo'sh, muxolifat lideriga mana shu faoliyat nima uchun zarur edi?
Kamoliddin yo'ldosh bulardan ko'zlangan yakka yagona maqsadni moddiy manfaatdorlikda deb ta'kidlaydi. Yo, taxminlarimni hammasi emas. Bevosita 5 yil yonida yurib, uni butun xarakterini yaqindan o'rgangan odam sifatida aytishim mumkinki, siyosiy maqsad yo'q. Siyosiy maqsad, masalan, O'zbekistonga yo'nalgan maqsad yo'q. Na prezident bo'la olishiga ko'zi yetadi, na boshqalar unga ruxsat berishiga umidi bor. Na o'zida bir yangi bir harakat partiya tuzib, biror bir narsani o'zgartira olishiga qobiliyati bor. Uni hammadan ko'ra o'zi yaxshi biladi, ammo boshqa narsaga umidi bor. Mana shu Erk partiyasi, Xalq harakati, muxolifat degan nomlar bilan bir faoliyat manzarasi yaratib, shu bilan bir daromadlar orttirish. Asosiy maqsad pul, pul keladigan bo'lsa harakat qilinadi. Qancha ko'proq pul hidi keladigan bo'lsa, shuncha ko'proq faollashadi. Pul kelishi to'xtaydigan bo'lsa, faoliyat ham, nom-nishon ham hammasi to'xtab qoladi. Hozir menimcha to'xtagani, ammo boshqa faoliyatlari bor. O'sha tibbiyot bo'yicha Turkiyada boshlangan harakatlar bor. Uni tariqat, diniy tariqat darajasiga aylantirish urinishlari bor. Go'yoki avliyo ayol deya, uni yonidagilarni bir sahoba ayol deya, shunga o'xshash bir urinishlar bor. Bu tarafdan daromad yo'lga qo'yib borilyapti hozir. Ammo siyosiy tarafdan nol. Qisqa qilib aytganda, bir nol. Shu yilning 20-dekabrida o'zbek siyosiy muxolifati lideri 71 yoshga to'ldi. Bu o'tib borayotgan yillar siyosiy kurashlarga haqiqat va adolatga yo'naltirildi deb taqdim etuvchilar topiladi albatta. Biroq haqiqat shundaki, bu o'tgan yillar muxolifatning shonli yillari bo'lmadi. Rais uchun esa bo'xton qilishlar, tuhmat so'zlashlar yillari bo'ldi. Qolgani barakalik bo'lsin deymizmi endi? Qaydan? Balki qolgani ham shu zaylda o'tar, ketar. O'zbek siyosiy muxolifati liderini 71 yoshi bilan qutlaymiz. Lekin rosti, bu qutlovimiz unchalik o'xshamayotgan bo'lsa-da. Endi esa muxolifat lideri kelajak haqida bosh qotira olmaydi ham. Chunki vaqt qo'ldan berilgan. Aldovlarga uchganlarni esa tag'in ham aldab bo'lmaydi. Agarki rost so'zlasa ham birov endi unga ishonmaydi. Azizlar, siz tug'ilgan kun deb nomlangan dasturimizni shu yerda yakunlaymiz. Barchangizga omonlik va xotirjamlik tilab, sizlar bilan xayrlashamiz. Kelgusida ham Muhammad Solih atrofidagi mavzular davom etadi. Xayr, omonlikda bo'ling.